Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga Enalapril tabletkasi haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Demak, Enalapril tabletkasi farmakologik xususiyatga ko'ra, ya'ni ta'sir etishiga ko'ra, qon bosimini tushiruvchi ta'sirga ega dori vosita bo'lib, renin angiotensin sistemasiga ta'sir etadi. Demak, Enalapril tabletkasini qo'llanilishi. Birinchisi, qon bosimi baland bo'lganda qabul qilinadi. Ikkinchi, birinchi va uchinchi bosqichdagi, ya'ni yurak yetishmovchiligida, ya'ni majmuaviy davolash tarkibida qabul qilinadi. Uchinchi, yurakning chap qorinchasi faoliyati buzilganda va funksiyasining, ya'ni buzilishida va yurakning chap qorinchasi funksiyasi pasaygandagi bemorlarda yurakdagi va qon tomirlaridagi o'sha koronar qon tomirlari deydi. Buni o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsak, toshsimon tomirlardagi ishemiyani oldini olish uchun, ya'ni maqsadida qo'llaniladi. Endi Enalapril tabletkasini qo'llash usuli va dozalari haqida gapiradigan bo'lsak, Enalapril tabletkasini kuniga bitta tabletkadan qabul qilish buyuriladi. Boshida 5 mg, ya'ni kichik dozadan qabul qilish kerak. Agar ta'siri yaxshi bo'lmasa, shifokor maslahati bilan dozani 10 mg yana oshirish kerak. Buni shifokorning ya'ni belgilashi lozim. Buni ham bitta tabletkadan qabul qilasiz kuniga. Endi mana shu Enalapril tabletkasini qabul qilganda kuzatiladigan nojo'ya ta'sirlar haqida ma'lumot berib o'taman. Birinchisi, gemoglobinning pasayishi va anemiya kuzatilishi mumkin. Ikkinchisi, depressiya, bosh og'rig'i, ong chalkashi, uyqusizlik, qon bosimining tushib ketishi, yuz, oyoq va qo'lda labda shish kuzatilishi mumkin. Demak do'stlar, endi Enalapril tabletkasini qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar haqida ma'lumot berib o'taman. Birinchisi, preparatga nisbatan yuqori allergik reaksiya bo'lganda qo'llash tavsiya etilmaydi. Masalan, sizning nafas sistemangiz tomonidan nafas qilishi yoki nafas olishda qiyinchiliklar yoki nafas chiqarishdagi qiyinchiliklar, oshqozon ichak sistemangizda og'riqlar yoki turli xil sekretsiyalar yoki buyrak og'rig'i, jigar og'rig'i, taloq kattalashishi yoki boshqa terida turli xil toshmalar, eshak yemi yoki boshqa turli patologik jarayonlar birdaniga kelib yoki qon bosimingiz birdaniga tushib ketsa yoki ko'tarilib netib ketsa, demak bu dori vosita sizga reaksiya bergan bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu dori vositani sizga retseptda yozib bergan shifokorga tezda bog'lanishingiz lozim. Bu dori vosita menga yoqmayapti doktor, endi nima qilsam bo'ladi desangiz, shifokor aytadiki, demak bu dori vosita sizga yoqmagan bo'lsa, ya'ni chunki allergiya beryapti, sizga boshqa dori vositani taklif etaman deb boshqa dori vositani sizga aytadi. Bundan tashqari qon bosimi past bo'lgan, masalan 100ga 60 yuradigan insonlar biladi-yu, 100ga yoki 90ga 60, 80ga 60 yuradigan kishilarda, ya'ni mumkin emas va qon bosimi past bo'lganda ham mumkin emas. Va organizmda shish bor holatlarda qabul qilish tavsiya qilinmaydi va kaliy organizmda ko'pligida va qon tomirlari stenozida va tromblarda, ya'ni mumkin emas va yurakning ishemik kasalliklarida ham qo'llanilmaydi do'stlar. Buni esdan chiqarmang. Endi mana shu Enalapril tabletkasini homiladorlikda ham yoki emizish davrida ham qo'llash mumkinmi degan savollar bor. Homiladorlik va emizish davrida qabul qilish mumkin emas, sababi homilangizga teratogen ta'siri salbiy, ya'ni salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Sababi homilani qon bosimini tushirib yuborishi mumkin. Yoki emizish davrida emizayotgan bolangizga ham u sut orqali o'tib ta'sir ko'rsatadi. Va bundan tashqari, eng muhim ma'lumot, qandli diabet bor insonlar, ya'ni kasalligi bor insonlar qabul qilishlari mumkin emas. Ya'ni Enalapril tabletkasini. Demak do'stlar, Enalapril tabletkasi haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang. Salomat bo'ling do'stlar.